assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz sizlarga o'limga sabab bo'luvchi 10 ta zaharli o'simlik haqida aytib bermoqchiman ba'zi o'simliklarni ko'rinishidan beozorgina bo'lsa ham aslida ularga tegishning o'zi o'lim xavfini chaqiradi mana shunday o'simliklar haqida xabar beramiz Birinchi, sambitgul ko'pincha lanshaft dizayn uchun ishlatiladigan chiroyli pushti gulli manzarali o'simlik va ayni paytda dunyodagi eng zaharli o'simliklardan biri sambitgul sharbati kuchli qayt, ichi buruq markaziy asab tizimi bilan bog'liq muammolarni keltirib chiqaradi oxiri yurakning urishidan to'xtatadi defen baxiya dunyodagi eng mashhur yana bir manzarali o'simlik juda kuchli zahar bilan to'lgan difenbaxiyani yosh bolalarning qo'li yetmaydigan va uy hayvonlaridan uzoq bo'lgan joylarda joylashtiriladi chunki unga tegishini o'zi terida jiddiy qo'yishlar paydo bo'lishi olib keladi uchinchisi akokantera bugungi kunda tibbiyotda ishlatiladi lekin qachonlardir afrika kabilalari uning zaharli suvini o'qlarning ipiga surtar edi organizmga tushgan akokantera zahri katta odamni bir daqiqadan kamroq vaqt ichida o'ldirishi mumkin uning mevalari yoqimli hid taratadi ta'mi ham shirin shuning uchun u yosh bolalarni o'ziga jalb qiladi kanatcha lunasimyani ko'rinishida uzumga o'xshaydi lekin tarkibida zaharli dauserin alkogolid borligi sabab katta yoshlarni ham osongina o'ldiradi beshinchisi aretatina astral oilasiga eng bo'yi baland o'simlik unga oq ok ilonning ildizi deb ham qaraladi tarkibida trimetal zahari bor u shunchaki zaharliki hatto uning yonida o't yegan sigirni sutini ichgan odam ham zaharlanadi beshinchisi kana kanjut mashhur kastor moyi olinadigan o'simlik ammo yaxshigina ishlov berilgan holda olinadi kastor moyini hisobga olsak u dunyodagi eng zaharli o'simliklardan biri ko'pincha u o'z joniga qasd qilganlari kanakunjut yeydi uning zahari retin odam organizmidan chiqarib tashlanmaydigan keyin u odam yashab qolmaydi yettinchisi jungar agoniti xitoy xalq tabobatida juda qadrlanadi lekin juda xavfli sababi uning ko'p qismida eng zaharli alkogoliklar biri bo'lgan akonitin joylashgan jungar agoniti bilan zaharlangan odamning oshqozon ichak trakti sanchiq og'riydi keyin boshqa aylanadi ko'z oldi qorong'ilashadi yurak notekis turadi oxiri nafas olishdan to'xtaydi sakkizinchisi beladonna chiroyli gullari va mevalari bilan yosh bolalarni va hayvonlarni o'ziga jalb qiladi ammo uning uchi juda zaharli ekanini bilish qiyin emas kuchli zaharlangan odam gallyutsinatsiya boshlanadi atrofini umuman sezmaydi oxiri nafas olish markazining falajh bo'lishidan o'ladi to'qqizinchisi vox soyabonliklar oilasiga kiruvchi o'simlik ko'rinishidan zararsiz lekin tanasida juda kuchli zahar saqlaydi yo'qning har qanday turi ya'ni piyosimon, ola bula dug'las giyohi bir necha soat ichida odam o'ldirishga qodir o'ninchisi o'rta asrlarda kimnidir zaharlash rejasi bo'lganda ovqatiga klubok jangchisi o'simligidan solingan u u xalq tabobatida ham ishlatilgan lekin juda keng miqyosda emas o'simlik tarkibida akotin alkogoli bor u esa nafas organlarini falaj qilib yurakni urishni to'xtatib qo'yadi